نجيته من غمي وكذلك تنجي المؤمنين. لا إله إلا أنت إني كنت من الظالمين. قالها في بطني حوت يونس الهادي الأمين. نجيته غمي وكذلك تنجي المؤمنين. يونس عليه السلام 9-chi qism. Qirol Sanharib Yerusalimda mehmon bo'lgan paytda podshoh Haziqo shaharning diqqatga sazovor joylarini ko'rsatish uchun uni sayrga olib chiqdi. Naqadar go'zal shaharsan Yerusalim. Tabiatingiz bundan ham maftunkor. Yurtingiz obod, quyoshingiz yorug' bo'lsin. Bu lutfingiz bilan Yerusalim yanada munavvar bo'ldi, qirol hazratlari. Doimo salomat bo'ling Haziqo janoblari. Yerusalim tinchlik yurti degani. U tinchlik ramzi. Har qanday urush janjallardan yiroq shahar. Shuning uchun tinchlik shahri deb atalar ekanda. Tinchlik shahri hamma bilan, jumladan Ossuriyaliklar bilan ham tinch sotuv yashashni xohlaydi. Ossuriya qiroli. Bundan keyin biz Yahuza va Ossuriya mamlakatlari abadiy ittifoqdoshmiz. Bobilliklar bilan tuzgan ahdingizchi? U ahd endi oramizda yo'q. Otur sizlarga qarshi urush boshlab, bu ahdni o'zi buzgan edi. U qaytib kelib biz bilan yana urush qilsa-chi? Unda men sizlar tomon bo'laman. Kelishdik. Ahdimizga butun dunyo shohid bo'lsin. Ey yer osmonlarning yagona ilohi Allohim. Ey barcha narsalarning yaratguvchisi. Bizga bu urushlarning yomonligidan, ularning balosidan najot ber. Vatanimizni omonlikda saqla. Bizni ham, zurriyotlarimizni ham salomat saqla. Qalbimizni, nafsimizni poklagin. Oramizga mehr-muhabbat solgin, yo Rabbim. Keling, sohir janoblari. Siz Guldaxonimmisiz? Shunday. Bu nima? Bu mening mehrobim. Yo Rabbim dedingiz. Siz qaysi Robga ibodat qilasiz? Qaysi Rob deganingiz nimasi? Butun borliqning meni ham sizni ham Robbingiz bitta-ku? Men uni Robbim demayman-ku. Qanday qilib u meni ham Robbim bo'ladi? Siz uni Rob deb bilmasangiz ham, u sizni yaratib, rizq bergan, mol dunyo bergan, hamda saltanat ato etgan. Yo'q, menga Oliha Ashtor rizq beradi. Urushlarda meni Ashtor qo'llab-quvvatlaydi. Siz toshdan, yog'ochdan o'zingiz yasagan but sanamlarga sig'inar ekansiz. Yahuza xalqi esa butun borliqni yo'qdan bor qilgan yagona Allohga ibodat qiladi. Payg'ambarimiz Musa alayhissalomga nozil bo'lgan Tavrotga amal qilamiz. Oxir zamon payg'ambari sallallohu alayhi va sallamning kelishiga iymon keltiramiz. Oxir zamon payg'ambari? Ha. Tavrotda shunday deyilgan. Alloh uni oxirgi payg'ambar qilib yuboradi. Undan keyin boshqa payg'ambar kelmaydi. Osmon bilan yer o'rtasida vahiy to'xtaydi. U zot odamlarni yolg'iz Allohga ibodat qilishga da'vat etadilar. Hammani teng biladilar va barcha ishlarni Allohning hukmiga havola qiladilar. Uni ko'rsangiz, unga iymon keltirasizmi? Albatta. Tavrotda shunday buyurilgan. Ya'ni hozirgi diningizni o'zgartirasizmi? Allohning hukmi bitta. Dunyo yaralgandan beri bu din o'zgarmagan. Faqat shariatlarning hukmlari o'zgargan xolos. Yoshligimda onam menga ikki oilani urushgani haqida hikoya aytib bergan edilar. Urushgan ikki oila? Tushunmadim. Ha. Bu urush ikki oila o'rtasida avloddan avlodga o'tib davom etib kelavergan. Nihoyat bir oilaning oqsoqoli bu janjalga barham bergan ekan.
Qanday barham bergan? Alloh uning ko'ngliga ilhom qilib, ikki oilani nasab bilan birlashtirish kerakligini aytgan. Nikoh rishtasi bilan demoqchimisiz? Xuddi shunday. Bir oilaning o'g'li ikkinchi oilaning qiziga uylanadi. Shu tariqa bu ikki oila quda qarindosh bo'lib, urush bas qilinib, tinch totuv yashay boshlaydi. Tinchlik o'rnatiladi. Qon to'kilishiga esa chek qo'yiladi. Nihoyatda hikmatli tadbir. Biz ham shu haqiqatga amal qilsak, nima deysiz? Qanday amal qilsak? Hozir ikki davlat o'rtasida tinchlik shartnomasini tuzdik. Lekin bu shartnoma bizdan keyin ham avlodlar osha saqlanib qolishi uchun nikoh rishtasini ham bog'lasak demoqchiman. Juda yaxshi fikr, podshoh hazratlari. Bilishimcha Gulda xonimdan boshqa farzandingiz yo'q, a? Ha, u meni yolg'iz farzandim. Ko'zimning oqu qorasi. Men uni faqat munosib odamga, qirol yoki amirga turmushga bermoqchiman. Qirol yoki amirga? Ha, Sanxarib janoblari, bir o'ylab ko'ring. Bu fikr sizga ma'qul kelsa, Naynavoga go'zal rafiqa hamda abadiy tinchlik shartnomasi bilan uyga qaytasiz. Amir Sohur malika Guldaning gaplaridan juda ta'sirlandi. Insoniyatni yakkayu yagona Allohga ibodat qilishga da'vat etadigan oxir zamon payg'ambari xayolidan ketmay qoldi. Ammo afsuski, malika xuddi akasi Sanxaribni rom etganidek, Sohurni ham o'ziga rom qilib qo'ygan edi. Sohur, Sanxarib, nega biz bilan sayrga bormading? Biroz charchabman shekilli. Qaziqo bilan tuzgan tinchlik shartnomamiz haqida nima deysan? Bu juda ham muhim shartnoma bo'ldi. Mabodo Otur yana urush qilaman desa, Qaziqoning yordami bizga juda ham kerak bo'ladi. Ukajon, Qaziqo yana bir yaxshi gap aytdi. Bu shartnoma bizdan keyin ham amal qilish uchun o'rtaga qarindoshlik aloqasi yetishmayapti. Qarindoshlik aloqasi? Ha, u qizini ikkimizdan birimizga nikohlab bermoqchi. Jon deb uylanaman. Sen? Ha, men. Men uni bir ko'rishdayoq yaxshi ko'rib qoldim. Faqat u bizga o'xshab oliyqa ashtorga sig'inmas ekan. Men shunga o'ylanib turibman xolos. Rost aytyapsanmi? Uka, bunday qarorga kelishga shoshmaslik kerak. Yo'q akajon. Qarorim qat'iy. Men uni yaxshi ko'rib qoldim. Shunchalik tez yaxshi ko'rib qoldingmi? Ha, o'zim ham hayronman. Lekin endi menga undan boshqa hech kim kerak emas. Qirol Xaziqoga ayting, ertagayoq uni qiziga uylanishga roziman. Uni Bobulga olib ketib, oliyqa ashtorga qurbonlik qilib katta to'y qilamiz. Xotinim bir umr onamga xizmat qiladi. Qirol Sanxarib nima qilishini bilmay qoldi. Chunki uning o'zi ham malika Guldaga uylanmoqchi edi. Ukasining malikani yaxshi ko'rib qolganini ko'rib hayratda qoldi. Azizim Sanxarib, Qaziqo hazratlari, menimcha ukangiz Amir Sohurga oilalarimizni nikoh rishtasi bilan bog'lanishi haqidagi taklifni aytdingiz. Ha, u jon deb rozi bo'ldi. Allohga hamd bo'lsin. Alloh siz bilan qizim Guldani baxtli qilsin. Hazrat, afsuski men emas, Sohur Guldaga uylanmoqchi ekan. Nima? Uylanmoqchi bo'lgan umi? Amir Sohurmi? Ha, qirol Sanxarib, ukasi Sohur seni yaxshi ko'rib qolganini aytdi. Boshqa hech narsa demadimi? Boshqa yana nima deyishi mumkin, qizim? Menimcha, qirol Sanxaribning o'zi menga uylanmoqchi edi. Ha, qizim, men ham shunday deb o'ylagan edim. Uning har bir so'zida senga kuchli mehr-muhabbat ko'rinib turibdi. Uni yashirib bo'lmaydi. Unda nega fikri o'zgarib qoldi? Menimcha, ukasining senga uylanmoqchiligini eshitib fikridan voz kechgan. Ukasini juda yaxshi ko'rar ekan. Haqiqiy qirollarning qalbi mana shunday bo'ladi. Mayli, u o'zining qalbini boshqaraversin. Lekin mening ham ruhim, qalbim bor-ku. Sohurga turmushga chiqmayman demoqchimisan, qizim? Ha, otajon. Men unga turmushga chiqmayman. Seni ko'ngling Sanxaribda, shundaymi? Nima?
Menga ochiq aytaver qizim. Sen menga onangdan yagona yodgorsan. U vafot etganida sen chaqaloq eding. Sen baxtli bo'lishing kerak. Ha, otajon. Turmushga chiqsam, faqat Sanharibga rozi bo'laman. Yo Alloh. Mana endi katta muammo paydo bo'ldi. Bunga men sababchiman, otajon? Yo'q, qizim. Bu ikki aka-uka o'rtasidagi muammo. Ikkovidan biri jigari uchun o'z nafsidan kechishi kerak bo'ladi. Film islom.uz portali buyurtmasiga asosan dublyaj qilindi. Tarjima va ovozlashtirish ishlarini Qur'on.uz sayt xodimlari amalga oshirdi. Loyiha rahbari Ismoil Muhammad Sodiq, prodyuser Abdulvohid Sattiyev, tarjimon Ahror Yahyoyev, badiiy muharrir Ozod Munavvar, ilmiy muharrir Akmalxon Mirhamidov, video montaj ustasi Bekjon Mahmudov. Ijodiy guruh rahbari Hasanxon Yahyo Abdulmajid. Filmda Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining Qur'oni Karim va o'zbek tilidagi ma'nolar tarjimasi kitoblaridan foydalanildi. Dublyaj aktyorlaridan Behzod Muhammad Karimov, Boyir Xolmirzayev, Barno Qodirova, Iroda Ahmedova, Ahror Alijonov, Bobur Do'stmatov, Nuriddin Do'stbekov, Isabek Mastonov, Jasur Sharofiddinov, Jamoliddin Abdujabborov, Hulkar Bo'riyeva hamda Oybek Tohirov ishtirok etishdi. Dublyaj rejissyori Ulug'bek Shoynazarov. Ovoz rejissyorlari Bobur Omonov, Oltinbek Ubaytov. 9-qism tugadi.